هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، هي الحلقات تحفظني بآيات من القرآن، هي الحلقات تملأني بحب المصطفى العدنان، وأخلص نيتي دوما لرب واحد ديان بروح ملؤها طهور. Sure Cin tefsiri 11. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Bismillah, elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Tövende dehtanlağa İbn Kesir rahimuhullah'ın Kur'an-ı Kerim tefsiri Uygurca tercümesi Sure Cin 11. ayetten başlayıp okuyumuz inşallah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bizning ichimizda yaxshi lami va uningdan tuvan turadigan lami bor. Biz turli yo'llarga bo'lindik. Biz jazman ishondikki Allohni o'z irodasini ishga oshirishdan hargiz ojiz qila olmaymiz. Uning azobidanmi qochib qutula olmaymiz. Biz hidoyatni, ya'ni Qur'onni anglagan chog'imizda uningga iymon keltirdik. Kimiki Rabbiga iymon etadigan, yaxshiliklarning kemayib ketishidan va yomonliklarning orttirib zulm qilinishidan qo'rqmaydi. Bizdan musulmonlar va haq yo'ldan chiqquvchilarmi bor. Musulmon bo'lganlar to'g'ri yo'lni izlagan bo'ladi. To'g'ri yo'ldan chiqquvchilar jahannamga o'tin bo'ladi. Agar ular, ya'ni Makka kuffarlari to'g'ri yo'lda bo'lsa edi, ularni sinash uchun mo'l yomg'ir yog'dirib berardik. Ya'ni rizqini keng qilib berardik. Kimiki Rabbining zikridan, ya'ni Allohning taat ibodatidan yuz o'riydigan, Alloh uni qattiq azobga duchor qiladi. Jinlarning o'zlarining mu'min, kafir, ozg'un va to'g'ri yo'l topquchi qatorliq har qismga bo'linadiganligini, ixro qilganligi va ularning o'zlarining ichidagi har qism jinlarning oqibatda borar joyini bilib yetganligi to'g'risida. Alloh taolo jinlarning o'zlaridan xabar berib aytgan so'zlarini bayon qilib mundaq deydi: Bizning ichimizda yaxshilarmi va uningdan tuvan turadiganlarmi bor. Biz turli yo'llarga bo'lindik. Ya'ni xilma-xil yo'llarga, har xil ko'z qarashlarga bo'lindik. Ibn Abbas, Mujahid va bir qancha kishilar biz turli yo'llarga bo'lindik degan oyatni bizning ichimizda mu'minlarmi bor, kofirlarmi bor degandek bo'ladi deb tafsir qilgan. Ahmad ibn Sulaymon Najjad A'mashning mundaq deganligini rivoyat qiladi. Bir kuni kechda yenimizga bir jin keldi. Men u jindan qaysi tomoqni bek yoqtirsizlar deb so'radim. U guruch tomoqini dedi. Biz jinlarga guruch tomoqi elib keldik. Men tomoqning bir kapamdan ko'tarilayotganligini ko'rdim. Biroq uni yegichini hech ko'rmadim. Men uningdan sizlarning ichinglardimi ozg'in kishilar bormi dedim. Jin ha bor dedi. Ichinglardagi rafiziylar qanday odamlar dedim. Jin ular bizning ichimizdagi eng eski odamlar deb javob berdi. La ilaha illalloh Muhammadur rasululloh. Jinlarning Allah'ın kamali qudretini ixro qilganligi to'g'risida. Biz jazman ishondikki Allohni o'z irodasini ishga oshirishdan hargiz ojiz qila olmaymiz. Uning azobidanmi qochib qutula olmaymiz. Ya'ni Allohning o'z qudrati bilan bizga hukmronlik qiladiganligini, bizning ziminda Allohni ojiz qila olmaydiganligimizni, agar biz qochishga uringan taqdirdami Allohning bizni idora qilishga qodir ekanligini bilib yetdik. Biz hidoyatni, ya'ni Qur'onni anglagan chog'imizda uningga iymon keltirdik.
Jinlar iymon etganligi uchun faxrlandi. Bu ular uchun faxrlanishga tegishlik yaxshi sifat va oliy sharafdir. Kimiki Rabbiga iymon etadigan, yaxshiliklarining kemayib ketishidan va yomonliklarining ortilib ketishidan, zulm qilinishdan qo'rqmaydi. İbn Abbas, Qatada va boshqalar bu oyat haqida mundaq deydi. Kimiki iymon etadigan, yaxshiliklarning kemayib ketishidan yoki boshqa birovning yomonliklarining o'z ustiga yuklanib qolishidan qo'rqmaydi. Bu vaqtda Alloh mundaq deydi. Mu'min turib yaxshi amallarni qilganlar yomonliklarining eshib ketishidan va yaxshiliklarining kemayib ketishidan qo'rqmaydi. Bizden musulmonlar va haq yo'ldan chiquvchilarmi bor. Ya'ni bizning ichimizdan odillik qilg'uchi musulmonlar bor. Uning dal aksicha haqdan yuz o'rguvchi zolimlarmi bor. Musulmon bo'lganlar to'g'ri yo'lni izlagan bo'ladi. Ya'ni o'zlari uchun nijotlik yo'lini talab qilgan bo'ladi. To'g'ri yo'ldan chiquvchilar jahannamga o'tin bo'ladi. Ya'ni o'zlarini ko'ydiradigan davzaqqa yiqilg'i bo'ladi. Agar ular, ya'ni Makka kuffarlari to'g'ri yo'lda bo'lsa edi, ularni sinash uchun mo'l yomg'ir yog'dirib beradiq. Ya'ni rizqini keng qilib beradiq. Tafsirshunoslar bu oyatning ma'nosi haqida ikki xil qarashda bo'ldi. Uning biri, agar Quraysh kuffarlari odillik qilib islom yo'li ustida mangsa, adolat yurgizsa ve şu yol üstüde davamlaşsa, ularga mo'l yağmur yağdırıp beretdik. Yani ularning rizqini keng qilib beretdik deganlik bo'ladi. Buningga asosan ularning rizqini keng qilib berish ularni sinaganlik bo'ladi. Malik Zayd ibn Aslamning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Ulardan kimning hidoyat ustida davomliq mangadiganligini, kimning murtad bo'lib azg'unlik yo'lida mangadiganligini sinash uchun ularning rizqini keng qilib beretdik. Yuqoridagi bu qarashga qo'shiladiganlar Ibn Abbas, Mujahid, Sa'id ibn Jubayr, Sa'id ibn Musayyib, Ata, Suddi, Muhammad ibn Ka'b, Qurayzi, Qatada ve Zahhak qatorliq tafsirshunoslardir. Muqatil mundaq deydi. Bu ayet Quraysh kafirlar haqida ularga 7 yil yağmur yağmagan vaqtda nazil bo'lgan. İkinci qarash. Agar Quraysh kafirlari gumrohlik yo'li ustida mangsa, ularga mo'l yağmur yağdırıp beradi. Ya'ni ularni tuydurmay halok qilish uchun ularning rizqini keng qilib beradi. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi. Ular özleriga qilingan nasihatni unutgan chaqda ularga sinash uchun paravonlikning hamma eshiklarini ichib etdik. Ular taki o'zlariga berilgan ne'matlardan xo'shal-xo'ram turganda ularni ushtum tut jazoladik. Ular hasratda qoldi. Ular bizning ularga mol-mulk va avlodlarni berganligimizni o'zlariga tiz yaxshilik qilganlik deb o'ylamdi. Hergiz undaq emas. Ular uqmaydi. Bu qarash Abu Meclazning qarashidir. Uni Ibn Jarir ve Ibn Hatem qatorliqlar rivoyat qilgan. Bu qarashni yana İmam Bag'avi, Rabi ibn Anas, Zayd ibn Aslam, Ka'b ve İbn Kuysan qatorliqlardan rivoyat qilgan. Kimiki Rabbining zikridan, ya'ni Allohning taat ibadatidan yuz o'riydigan, Alloh uni qattiq azobga duchor qiladi. Ya'ni qattiq taklif va alamlik azobga duchor qiladi. Ibn Abbas bu oyat haqida mundaq deydi. Alloh uni jahannamda toq chiqishga majburlab azoblaydi. Sa'id ibn Jubayr mundaq deydi. Alloh uni quduq tushishga majburlab azoblaydi. Ibn Abbas, Mujahid, Ikrima, Qatada ve İbn Zayd qatorliqlar Allah onunğa qilcha aram bermay qattiq azobga duchor qiladi deydi. Masjidlar Allohga xosdir.
Allah'a qo'shib hech kimga ibodat qilmanglar. Allohning bandasi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besib olishga tasqaladi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, diningdan yenib ketishingni talab qilgan bu kuffarlarga aytqinki, Rabbimga ibodat qilaman. Uningga hech ahadini shirk keltirmayman. Aytqinki, men sizlarga foyda ziyon yetkazishga qodir bo'la olmayman. Buningga faqat Alloh qodir bo'la oladi. Aytqinki, agar men Allohga osi bo'lsam, meni Allohning azobidan hech kishi qutqiza olmaydi. Allohdan boshqa hech panohgohmu topolmayman. Shundaq turuqliq, men sizlarning talabinglarni qanday qabul qila olayman? Men faqat sizlarga Allohning elchiligini yetkazishga qodirman. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga osiylik qiladigan, ya'ni kimiki Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qiladigan, Allohga muloqot bo'lishga ishonmaydigan, Allohning oyatlariga quloq solishdan yuz o'riydigan, u davzax azobiga duchor bo'ladi. Davzaxda mangu qoladi. Ular, ya'ni mushriklar ogohlantirilgan azobni ko'rgan chaqda kimning yordamchisi ojiz va soni oz ekanligini biladi. Alloh taoloni bor va bir deb bilishga va uningga shirik keltirishdan saqlanishga buyurish to'g'risida. Alloh taolo bu oyatda bandalarini Allohga ibodat qilganda Alloh taoloni bor va bir deb bilishga, Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmaslikka va Allohga hech narsani shirik keltirmaslikka buyurdi. Masjidlar Allohga xosdir. Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmanglar. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi: Yahudi va xristianlar ibodatxonalarga va chirkovlarga kirganda Allohga shirik keltirdi. Shunga Alloh payg'ambari Muhammad alayhissalomni va musulmonlarni Allohni bor va bir deb bilishga buyurdi. Ibn Jarir Sa'id ibn Jubayrning mundaq deganligini rivoyat qildi. Jinlar Allohning payg'ambari Muhammad alayhissalomga biz sendan nihoyatda yiroqda tursak, masjidga qandoq kelamiz, namozga qandoq hozir bo'lamiz dedi. Shuning bilan yuqorqi oyat nozil bo'ldi. Jinlarning Qur'onni tinglash uchun qistilishib turganlik to'g'risida. Masjidlar Allohga xosdir. Allohga qo'shib hech kimga ibodat qilmanglar. Avfi ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Jinlar payg'ambar alayhissalomning Qur'onni tilovat qilganligini olgan chaqda, ular uni anglashga qattiq herisman bo'lganligi uchun payg'ambar alayhissalomning atrofiga o'lishib, uni besib olg'ili tasqaladi. Payg'ambar alayhissalom bo'lsa, toki Jibril kelib, ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, qavminga aytqinki, bir qancha nafar jinning mendan Qur'on tinglab iymon etganligi menga vahiy qilindi degan oyatni o'qib bergicha bu ahvolni bilmaydi. Zubayr ibn Avzam radiyallohu anhudan mushuning o'xshash rivoyat qilingan. Allohning bandisi, ya'ni Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besib olishga tasqaladi. Ibn Jarir ibn Abbasning bu oyat haqida mundaq deganligini rivoyat qildi. Jinlar payg'ambar alayhissalomning namoz o'qiyotganligini, sahobalarining uning bilan o'xshash ruku va sajda qilayotganligini ko'rgan chaqda, sahobalarning payg'ambar alayhissalomga qilayotgan itoatchanligidan hayron bo'lishib, o'z qavmlariga Allohning bandasi Muhammad alayhissalom Allohga ibodat qilishga turganda uni besib olishga tasqaladi deyishdi. Bu yuqorqi oyat haqidagi ikkinchi xil qarashdir. Bu qarash Sa'id ibn Jubayrdan rivoyat qilingan. Hasan mundaq deydi: Payg'ambar alayhissalom Allohdan boshqa hech bir iloh barhaq yo'qdir deyishga va insonlarni
Rabbi tarafga chaqirishga turgan chaqda arablar o'lishib kelib, uni besib olishga tas qoldi. Allah'ның bendisi, yani Muhammed aleyhisselam, Allah'a ibadet qilishga turganda, Qur'on tinglash uchun jinlar o'lishib, uni besib olishga tas qoldi. Qatada bu oyat haqida mundaq deydi. Shu chaqda insonlar va jinlarning hammasi Qur'onning nurini o'chirish uchun hammasi to'plandi. Lekin Allah ularning bundaq qilishiga yo'l qo'ymadi. Aksicha payg'ambarga yordam berdi. Uning dilini texmi nurlantirdi. Onunğa qarşı çıqqan adamlarning ustidan uni g'alaba qildirdi. Bu oyat haqidagi 3-xil qarashdir. Bu qarash İbn Abbas, Mujahid, Sa'id ibn Jubayr va Ibn Zayd qatorliqlardan rivoyat qilingan. Ibn Jarirmu bu qarash qo'shilgan. Tövendeki oyatning ma'nosiga qaraganda bu kuchli qarashdir. Ey Muhammed sallallohu alayhi vasallam, diningdan yenib ketishingni talab qilgan bu kuffarlarga aytqinki, Rabbimga ibodat qilaman, uningga hech ahadini shirk keltirmayman. Ya'ni kafirlar payg'ambar alayhisalomga aziyat yetkazgan, qarshi chiqqan, uni yolg'onga chiqargan, u ilib kelgan haqiqatni yo'q chiqarish uchun uringan, uningga dushmanlik qilishga birlashgan chaqda payg'ambar alayhisalom ularga Rabbimga ibodat qilaman, ya'ni men hech shirk yo'q, yolg'iz Rabbimga ibodat qilaman. Uningdan panohlik tilayman va uningga tavakkul qilaman. Uningga hech ahadini shirk keltirmayman dedi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Payg'ambar alayhisalomning foyda ziyon yetkazishga qodir emasligi to'g'risida aytqinki, men sizlarga foyda ziyon yetkazishga qodir bo'la olmayman. Buningga faqat Alloh qodir bo'la oladi. Ya'ni men faqat sizlarga o'xshash insonman. Menga vahiy qilinadi. Men Allohning bandalaridan biriman. Sizlarni hidoyat qilish va ozdirish ishida men hech narsaga ega emasman. Bu faqat g'olib va buyuk Allohning ishidir. Ondan payg'ambar alayhisalom, agar men Allohga osiylik qilsam, Allohning azobidan meni hech kim qutqizishga qodir bo'la olmaydi. Allohdan boshqa hech panohgohmu topolmayman. Shundaq turibliq, men sizlarning talabinglarni qanday qabul qila olayman deb o'zini Allohdan boshqa hech kimning qutqiza olmaydiganligini bayon qildi. Payg'ambarning mas'uliyatining faqat da'vatni yetkazish ekanligi to'g'risida. Men faqat sizlarga Allohning elchiligini yetkazishga qodirman. Ya'ni meni Allohning azobidan hech narsa qutqiza olmaydi. Faqat Alloh mening yetkazishimni vojib qilgan elchilikni insonlarga yetkazishim meni Allohning azobidan qutqiza olmaydi. Alloh taolo bu haqda mundaq deydi. Ey payg'ambar, Rabbing tarafidan sana nozil qilingan ahkamlarning hammasini yetkazgin. Agar to'liq yetkazmasang, Allah topshirgan vazifani ado qilmagan bo'lsan, Allah seni kishilarning ziyonkashligidan saqlaydi. Kimiki Allohga va uning payg'ambariga osiylik qildi ekan, ya'ni kimiki Allohni va Allohning payg'ambarini inkor qildi ekan, Allohga muloqot bo'lishga ishonmaydi ekan, Allohning oyatlariga quloq solishdan yuz o'riydi ekan, u davzax azobiga duchor bo'ladi. Davzaxda mangu qoladi. Ya'ni men sizlarga Allohning elchiligini yetkazaman. Sizlarga da'vat yetgandan keyin kimiki osiylik qiladi ekan, uning jazosi mangulik jahannam o'ti bo'ladi. U uningda mangu qoladi. Uningdan hargiz chiqib ketolmaydi va qutula olmaydi. Ular, ya'ni mushriklar, ogohlantirilgan azobni ko'rgan chaqda kimning yordamchisi ojiz va soni oz ekanligini biladi. Ya'ni jinlardan va insonlardan bo'lgan ana shu mushriklar qiyomat kuni o'zlariga va'da qilingan azobni ko'rgan chaqda
kimning yordam qilishga ojiz ekanligini va kimning sonining oz ekanligini bilib qoladi. Bular o'zlarimi yoki Allohni bor va bir deb bilguchi mu'minlarmi buni biladi. Belki bu kunda mushriklar hech yordamga erisha olmaydi. Ularning soni g'olib va buyuk Allohning qo'shinining sonidan ko'p darajada ozdir. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, sizlarga ogohlantirilgan azob yaqinmi yoki Rabbim uningga uzoq vaqt tayin qilamdi? Uqmayman. Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech bir odamni xabardor qilmaydi. Faqat Allah o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Uning oldiga va orqasiga kuzatchi farishta selib qo'ydi. Bu Allohning uning, ya'ni payg'ambarning Allohning elchiligini yetkazganligini bilib turishi uchundir. Allah ularning so'z harakatlarini to'liq bilguchidir. Her şeyinin sonini to'liq bilguchidir. Payg'ambar alayhisalomning qiyomatning bo'ladigan vaqtini bilmaydiganlik to'g'risida. Alloh taolo payg'ambari Muhammad alayhisalomni insonlarga o'zining qiyomatning vaqtini bilmaydiganligini, uning vaqtining yiroq yoki yaqin ekanligini bilmaydiganligini aytishga buyurib, mundaq deydi. Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, ularga aytqinki, sizlarga ogohlantirilgan azob yaqinmi yoki Rabbim uningga uzoq vaqt tayin qilamdi? Uqmayman. Bu oyat karim nurg'un nodon kishilarning nazarida payg'ambar alayhisalomni biladi deb rivoyat qilishib yurgan hadisining yolg'on va asosi yo'q ekanligini ko'rsatib berdi. Shek shubhisizki payg'ambar alayhisalomdan qiyomatning vaqti haqida so'ralgan. Biroq u uningga javob bermagan edi. Jibril alayhisalom bir Arabiyning suratida bo'lib, payg'ambar alayhisalomning yoniga kelib, uningdan so'ragan savollari ichida "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, qiyomatning vaqtidan menga xabar bergin" degan. Payg'ambar alayhisalom bu savolga qiyomatning vaqtidan so'ralg'uchi uni so'rg'uchidan bilimlik emas deb javob bergan. Bir qitim bir Arabiy yuqur ovoz bilan payg'ambar alayhisalomning ismini to'lab, "Ey Muhammad sallallohu alayhi vasallam, qiyomat qachon bo'ladi?" deganda payg'ambar alayhisalom, "Sana voy, qiyomat cho'qim bo'ladi. Sen uningga nimalarni tayyorlading?" deb javob bergan. Bu Arabiy, "Men qiyomatga tayyorlik qilib ko'p namoz o'qimadim va ko'p ro'zamni tutmadim, lekin men Allohni va uning payg'ambarini yaxshi ko'raman" degan. Payg'ambar alayhisalom, "Sen yaxshi ko'rgan odaming bilan birga bo'lasan" degan. Anas mundaq deydi: Musulmonlar hech narsadan bu hadisni anglaganda xo'shal bo'lgandek xo'shal bo'lmagan edi. La ilaha illalloh Muhammad rasululloh. Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech odamni xabardor qilmaydi. Faqat Allah o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Allah Teala bu vaqtda mundaq deydi: Ular Allohning ma'lumotidan, Allah ularga bildirishni xohlagan narsalardan, ya'ni payg'ambarlarning tili orqali bildirgan narsalardan boshqa hech narsani bilmaydi. Ya'ni Allah g'aybni va oshkorni biladi. Allohning bandalaridan hech odam Allohning ilmidan, Allah Teala bildirgan narsadan boshqa hech narsani bilmaydi. Allah g'aybni bilguchidir. O'zining g'aybidan hech bir odamni xabardor qilmaydi. Faqat Allah o'zi mamnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Bu oyatdagi payg'ambarga degan so'z Allah tarafidan bo'lgan elchini ko'rsatadigan bo'lib, bu so'z farishtadan va insondan bo'lgan elchini o'z ichiga oladi. Uning oldiga va oqsiga kuzatuvchi farishta selib qo'ydi. Ya'ni Allah uni Allah tarafidan keladigan musibatdan qo'g'daydigan va Allah'ның vahiyisini qo'g'dab, uning bilan birga yuradigan xos farishtalarni uning oqsiga selib qo'ydi.
Şuna Allah Teala mındaq deydi. Bu Allah'ның, onun yani peygamberinin Allah'ның elçilikini yetkizgenlikini bilip duruşu üçündür. Allah ulanın söz hareketlerini toluq bilgiçidir. Her şeyinin sanını toluq egelligiçidir. İbn Cerir Sa'id ibn Cübeyr'nin Allah Teala'nın Allah gayibni bilgiçidir. Özünün gaybidin hiçbir adamni xabardar qilmaydi. Faqat Allah özü memnun bo'lgan payg'ambarga ba'zi g'aybni bildirdi. Uning oldiga va oqisiga kuzatgich farishta selib qo'ydi degan oyatlar haqida mundaq deganligini rivoyat qiladi. Allah Teala Muhammad alayhissalomning oqisiga uning bilib turishi uchun Jibril bilan 4 farishtani kuzatchi qilib selib qo'ydi. Bu Allah'ның uning yani payg'ambarning Allah'ның elçilikini yetkizgenlikini bilip duruş üçündür. Allah ulanın söz hareketlerini toluq bilgiçidir. Her şeyin sanını toluq egelligiçidir. Bunu İbn Ebu Hatem, Zahhak, Suheyl ve Yezid İbn Ebu Habib qatarlıqlarını rivayet qilgan. Abdurrazzaq Ma'mar'dan Qatadanın bu ayet haqqında mundaq deganligini rivayet qildi. Bu Allah'ның peygamberinin Peygamberler Allah'ның elçilikini yetkizgenlikini, periştiler elçilerini qoğduğanlıqını ve himaye qilganlıqını bilip duruş üçündür. Sa'id ibn Ebu Aruba Qatadanın muşundaq deganligini rivayet qildi. İbn Cerir bu qarash qo'shilgan. Bu ayetning ma'nosi Allah peygamberlerini ulanın Allah'ның elçilikini bemalal yetkizişi üçün periştileri arqılı qoğdaydı. Ulanın Allah'ның elçilikini yetkizgenlikini bilip duruşu üçün ulağa nazil kılıngan vahiyini qoğdaydı. Deganlik bo'lishimi ehtimolga yaqindir. Bu ma'nodan olganda yuqorqi oyatning ma'nosi Allah Teala'ның tövendeki ayetining ma'nosiga o'xshaydi. Sen yüz keltirib kelayotgan tarafni, ya'ni Baytul Muqaddasni qibla qilganligimiz payg'ambarga ergashganlarni osiylik qilganlardan, ya'ni murtad bo'lib ketganlardan ayirib olishimiz uchun edi. Allah mu'minlarni cho'qim biladi. Munofiqlarni cho'qim biladi. Allah Teala'ның shay'larni vujudga kelishidan ilgari çoqum biladiganligiga dair oyatlar ko'pdir. Şuna Allah Teala mundaq deydi. Allah ularning söz hareketlerini toluq bilgichidir, her şeyinin sanını toluq egelligichidir. Elhamdülillah. Şunun bilan sure Jinning tafsiri tugidi. Barliq hamd sana Allohga mansubdir. Kelar qitimda sure Muzammil tafsiri 1-oyatidan boshlab o'qiymiz inşallah. Ve sallallahu ala Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.